Después del party te fumo este blon. Yo no quiero viaje y menos pa' Japón. Quiere que sea chivita, putona. Papi, ven y detona. Yo te mucho. Llamo al insomnio, ya no. Assalom. Bu pirks emas. Assalom, bilasizmi, rasmiy shotka nimaligini? 3 kun bo'ldi-da qildirganim. O'zini mazi bor ekan-da. Ana shu mazni sufta yuribman. Shuning uchun yaltillab turib. Ben seviyorum seni. Bana bir sen lazımsın. Yollar yordu beni. Seviyorum seni. Beni git ver kolak. За рулем суетолог. Суета ерінде. Суета ерінде. Суета ерінде. Дал-дал дома, дал-дал ушел. I wanna end me. İstersen ağla ağla, yerinden oynar ol. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. Get you with that truk truk. Nima qizlarning turini yig'ib kelyapti? Chanel sen bitta. Kim Chanel? O'sha hamshirani atir bo'lsa kerak shu. To'xting. Nima hamshiraga yopishib turibmidingiz? Sizning atiringiz yig'ib keladi. Bor-e. To'xting. Hozir narsa fiqiga prank qilamiz. Men seni yaxshi ko'ra olmasam, sen narsa eshitmoqchiman. Nima deysan? Men o'sha anchadan beri senga aytolmayman. Chin demasan? Sizlaysiz, sevmasiz. Bo'p. Nima qilasiz? Siz do'stingiz yo'q, biz sizga kelishamiz-ku. Vaqt. Qo'y, men tinchlik kerak. Prank qilmoqchi, sizmi? Sat.